Xabaringiz bor, davlatimiz rahbarining 2021-yil 29-noyabrdagi O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasini tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni qabul qilingan. Mazkur farmon bilan O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligi konsepsiyasi 2021-2025-yillarda O'zbekiston Respublikasi jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasi, O'zbekiston Respublikasida jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasi, O'zbekiston Respublikasida jamoat xavfsizligini ta'minlash tizimini rivojlantirish strategiyasini 2021-yilda amalga oshirish bo'yicha yo'l xaritasi tasdiqlangan. Shuningdek, mazkur farmon bilan prokuratura organlariga davlat organlarining jamoat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha faoliyatini muvofiqlashtirish, profilaktik va maxsus chora-tadbirlar samaradorligini o'rganib, qo'shma yig'ilishlarda muhokama qilish vazifasi yuklatilgan. O'tgan 2022-yil mobaynida mamlakatimizda tinchlik va osoyishtalikni ta'minlash, jamoat tartibini saqlashning mutlaqo yangi mexanizmlarini joriy etish hamda aholida shaxsiy xavfsizlik hissini shakllantirish borasida tizimli va samarali chora-tadbirlar amalga oshirildi. Shuningdek, mazkur faoliyatni tartibga soluvchi normativ-huquqiy baza, xalq manfaatlariga xizmat qilish olijanob g'oyasi asosida tubdan qayta ko'rib chiqildi. Farmon ijrosi yuzasidan 2022-yilda Andijon viloyatida jamoat xavfsizligiga mas'ul bo'lgan davlat organlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar, mutasaddi idoralar, jamoatchilik vakillari bilan bir qator ishlar amalga oshirilgan. Joriy yilning 4-mart kuni viloyat prokuraturasida o'tkazilgan huquqni muhofaza qiluvchi organlarning muvofiqlashtiruvchi kengashi ham aynan shu mavzuga bag'ishlandi. Yig'ilishda viloyat jamoat xavfsizligini ta'minlashga bevosita mas'ul bo'lgan davlat organlari, huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mas'ul idoralar tomonidan 2022-yilda sohada amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinib, yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar tanqidiy muhokama qilindi. Xususan yig'ilishda viloyat prokurori so'z olib, 2022-yilda sodir etilgan jinoyatlar tahlili va 2023-yilda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha ko'riladigan chora-tadbirlar haqida fikr-mulohazalarini bildirdi. Tanqidiy ruhda o'tkazilgan kengash yig'ilishida viloyat prokurori o'tgan yilda jinoyatlarni oldini olishda yo'l qo'yilgan kamchiliklarga alohida to'xtalib o'tdi. Joriy yilda jinoyatchilikning oldini olish uchun ko'rilishi lozim bo'lgan choralarga alohida to'xtalib, jinoyatchilikni oldini olish uchun faqatgina huquq-tartibot idoralari emas, balki jamoatchilik idoralari bilan o'zaro hamkorlikda ish olib borish zarurligi bildirildi. Shunga ko'ra viloyatda jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida o'rnatilgan mexanizmlarning samarali amalga oshirilishini ta'minlashda joylarda davlat organlari va boshqa organlar hamda jamoatchilik tuzilmalarining kuch va vositalarini muvofiqlashtirgan holda safarbar qilish, shuningdek huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish sohasida ularning mas'uliyatini oshirish ta'kidlandi. Yig'ilishda jamoat xavfsizligiga bevosita mas'ul bo'lgan huquqni muhofaza qiluvchi organlar, mutasaddi idora va tashkilot xodimlarining kun tartibidagi masalalar yuzasidan hisobot va izohlari eshitildi. Yig'ilish davomida joriy yilda amalga oshirilishi lozim bo'lgan zarur chora-tadbirlar belgilanib, mas'ullarga aniq va manzilli ishlar tashkil etish bo'yicha ko'rsatma va topshiriqlar berildi. Mana bugun viloyat huquqni muhofaza qiluvchi organlar muvofiqlashtiruvchi kengashining 2022-yil yakunlariga bag'ishlangan navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. Yig'ilishda davlatimiz rahbarining O'zbekistonda jamoat xavfsizligini ta'minlashning yangi tizimini joriy etish bo'yicha farmonlarda belgilangan vazifalar ijrosi yuzasidan viloyatda amalga oshirilgan ishlar sarhisob qilinib, tanqidiy muhokama qilindi. Bu muhokamada jamoat xavfsizligiga bevosita mas'ul bo'lgan davlat organlari, huquqni muhofaza qiluvchi mas'ul idoralarning hisobotlari tinglandi. Shuningdek, joriy yilda jinoyatchilikni barvaqt aniqlash, ularni oldini olish borasida hamkorlikda amalga oshirish lozim bo'lgan maxsus profilaktik tadbirlarni o'tkazish, hududlarda mazkur sohada olib borilayotgan ishlarni nazoratga olib, manzilli o'rganish bo'yicha zarur chora-tadbirlar belgilandi. Mana bugungi Andijon viloyatida huquqni muhofaza qiluvchi organlar hamda tashkilot idora va tashkilotlarda bilan hamkorlikda o'tkazilgan muvofiqlashtiruvchi yig'ilish kengashimizda bugungi mavzu o'sha Andijon viloyat hududida jinoyatchilik jilovlash, unga qarshi kurashish hamda uni barvaqt oldini olish chora-tadbirlari to'g'risida bir qancha masalalar ko'rib chiqildi. Bunday asosiy masala O'zbekiston Respublikasi Prezidentining jamoat xavfsizligi konsepsiyasi tasdiqlash va uni amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risida ishlab chiqilgan 27-son farmoniga asosan qo'yilgan barcha huquqni muhofaza qiluvchi organlarga hamda jamoat tashkilotlariga qo'yilgan vazifalar keng muhokama qilib o'tildi. Bu qatorda hozirgi bo'lib o'tgan yig'ilishda har bitta xodimga, har bitta xizmat rahbarlariga tegishli topshiriqlar berildi. Kelgusida mana shu olib borilayotgan
prezidentimiz islohotlardan kelib chiqqan holatda joylardagi o'sha jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha kerakli chora-tadbirlarni amalga oshirib, o'zimizga qo'yilgan vazifalarni istiqboldan bajarishga kirishamiz. Bundan tashqari har bir tuman shaharlarda jamoat xavfsizligini ta'minlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar joylarga chiqqan holda o'rganib borilishi va natijasi kelgusida muhokama qilib borilishi belgilandi.